Do'stlar, assalomu alaykum. Bugun biz Samarqand Запчасть bozorida joylashgan do'konimizga keldik va Labo Poliga rezin so'raganlar uchun qisqacha rezinlar обзор qilib o'tamiz. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalga obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlayverasizlar. Qani, ketdik. Jigarlarim, bizda nafaqat Labo, Labodan tashqari barcha turdagi yuk avtomobillari uchun ham pol uchun rezin bor. Mana bu aynan hozir mana shu Shineray avtomobili uchun poliga birga bir tushadi. Bu Labo mashinasi uchun rezina. Buni men sizlarga ochib ko'rsataman. Yangi, ko'rishinglar mumkin, salafanlari bilan keladi. Va bu rezinani ham bizda har xil varianti bor, arzonroq, qimmatroq variantlari va bizda hammasi оптом narxda, birinchi qo'l, hurmatli obunachilar. Bu Labo uchun заводской rezina, ichi iplisi, ahamiyat qaratib, qalinligi 0,7. Buni narxiga keladigan bo'lsak, оптом narxda birinchi qo'l 850 ming. Bu zavoddan chiqadi, заводской. Va bu yoqda bizda метражный bor, metrligi. Bu 0,8, ko'rishinglar mumkin. Bu ham ichi iplisi, sifatiga javob. Va bu yoqda yana metrligi bor. Ko'rishinglar mumkin. Bular arzon variantlar. Bular 600 ming, 650 ming atrofi bitta Laboga размер chiqadi. Xohlovchilar boshqa avtomobillarga ham o'lchab berib yuboramiz. Va bu yoqda bizda yana sotuvdagi narsalarimiz, прицеп lar bor. Ko'rishinglar mumkin. Прицеп lar bor va bu yoqda ham прицеп lar bor. Xohlovchilarga mana Kia Bongoni poli заводской, ahamiyat qarataverasizlar. Xohlovchilar tent olib ketib uyga o'rnatib olsanglar bo'ladi. Bortlari bor Labolarni. Va bu yoqda ham прицеп lar bor. Endi do'konni ichini ko'ramiz. Do'konni ichiga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda турецкий tent, bu 700 grammlik, 900 grammlik, sifatiga javob, Turkiyadan заказ bilan keladi bular. Ko'rishlar mumkin, чисто brezent, xohlagan rangda bor. Va bu yoqda прицеп запчасть lari bor. Утюг 1 tonna 600, 800 kilolik, ko'rishlar mumkin. Bularni hammasi оптом narxda va прицеп balonchalari, ahamiyat qarataverasizlar, yangi, bu ham оптом narxda qilib beraveramiz, chiroyli narxlarda. Va ressorlari, bu российский ressor bo'ladi прицеп ga, ahamiyat qarataverasizlar. Barcha запчасть lari bor прицеп ni. Mana bu крыло lari, ko'rishinglar mumkin, arzon narxlarda, оптом narxda biz. Va undan tashqari bizda фаркоп lar bor barcha turdagi yuk avtomobillariga, ko'rishinglar mumkin. Bular ham оптом narxda, narxini chiroyli qilib beramiz. Kimga shunaqa фаркоп, metrga tent yoki Labolarni poliga rezinlar kerak bo'lsa, pastdagi telefon raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Va bizning manzilimiz Samarqand shahridagi, Samarqand viloyatidagi katta yangi Samarqand Запчасть bozorida joylashgan. Sizni kutib qolamiz. Avtofurgon to'g'ri tanlov.